assalomu alaykum xalqaro maydondagi muhim voqealar bayoni bilan amerika ovozi studiyasida men shohrux hamro bmt xavfsizlik kengashi yaqinda navbatdagi yadroviy sinovga qo'l urgan shimoliy koreyaga qarshi kengaytirilgan sanksiyalarni bir ovozdan <imitation> ma'qulladi bu jazo choralari so'nggi 20 yilda eng kuchlisi 16 shaxs va 12 tashkilot qora ro'yxatga kiritildi aqshning bmtdagi elchisi Samantha powerning qayd etishicha shimoliy koreya gudaklari ochlik azobida yashayotgan bir paytda yadroviy sinovlar o'tkazayotgan yagona davlatdir rsnort korea i u o'lkadagi surunkali qashshoqlik hukumat ongli ravishda the... qabul qilayotgan <laughs> qarorlar <laughs> natijasidir deydi elchi shimoliy koreya atom qurollari va balistik raketalarini doimo o'z xalqining asosiy ehtiyojlaridan ustun qo'ygan davlat resurslari deyarli butunligicha ommaviy qirg'in qurollarini yaratishga sarflanadi deydi samanta power bmt qabul qilgan rezolyutsiyada pxenyan xalqaro sanksiyalarni aylanib o'tib yadroviy materiallar bilan savdo qilayotgani tasvirlab berilgan xalqaro tashkilotning o'z ekspertlari amaldagi sanksiya rejimi qanchalik samarali ekanini savolga tutadi shimoliy koreya havo va dengiz yo'llari orqali shuningdek xalqaro moliya tizimini suiiste'mol qilgan holda osiyo yaqin sharq va afrika davlatlari bilan noqonuniy savdoni yo'lga qo'ygan aqsh kongressi qabul qilgan ikki rezolyutsiya obama ma'muriyatini islomiy davlat to'dasiga qarshi harbiy choralarni kuchaytirishga chaqiradi qonunchilar nazarida bu guruh nasroniylar yazidiylar va boshqa diniy guruhlarga nisbatan sodir etgan vaxshiyliklar genotsid deya tamg'alanishi kerak vakillar palatasining tashqi aloqalar qo'mitasi ovoz bergan hujjat urush jinoyatlari bo'yicha xalqaro tribunal tuzish taklifini olg'a suradi toki suriyada vahshiyona jinoyatlarga qo'l urgan shaxslar va guruhlar javobgarlikdan qochib qutula olmasin qo'mita qabul qilgan ikkinchi rezolyutsiya esa islomiy davlat jangarlari, nasroniylar yazidiylar turkmanlar va kurdlarga qarshi sodir etgan ommaviy qotilliklarni urush jinoyatlari va genotsid deb ataydi yevropa kengashi prezidenti donald tusk qit'a davlatlarini migrantlar muammosini birgalikda hal qilishga chaqiryapti tarqoqlik bir taraflama qarorlar oradagi ishonchni yemirayapti dedi tusk gretsiya bosh vaziri bilan uchrashuvda yevropaga noqonuniy yo'llar bilan panoh izlab kelayotganlarga rasmiy quyidagi so'zlar bilan murojaat qildi do not come to europe do not believe the smugglers. yevropaga kelmang odam savdogarlariga ishonmang hayotingizni xavf ostiga qo'ymang gretsiya va boshqa davlatlar tranzit yo'llarini yopadi dedi donald Tusk. hozirda gretsiyaga bosh urib kelgan qochqin va migrantlar 30 mingga yetdi ularning gretsiya politsiyasi tomonidan muhrlangan hujjatlarini makedoniya qabul qilmaydi va o'z hududiga kiritmaydi qochoqlar soni kun sayin oshib borar ekan ular orasida g'azab ilojsizlik hissi kuchayib boryapti meksikada dong'i ketgan narkobaron el chapo laqabi bilan tanilgan Joaquin guzman uni qo'shma shtatlarga ekstraditsiya qilishni talab qilyapti meksika qamoqxonasida menga tinchlik yo'q deydi u qattiq qo'rqana degan turmadan 2 marta qochgan el chapo aqshda ham narkotik moddalar savdosida ayblanadi uning advokati Jose Rodriguez so'zlariga ko'ra antiplano qamoqxonasida qo'riqchilar uning mijoziga uyqu berishmayapti har 4 soatda mahbuslarni uyg'otib sanab chiqishadi deydi advokat guzmni aqshga topshirish taklifini meksika hukumati ilgari bir necha bor rad etgan kundalik yangiliklarni saytimizdan topasiz shuningdek ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizdan hozircha xayr vashingtondagi studiyamizdan men shohruh hamro omon bo'ling amerika ovozi televizorda radioda va internetda shuningdek uyali telefoningizda o'qing tinglang va tomosha qiling so'nggi xabarlar tezkor xolis va ishonchli video foto va audio shaklida istasangiz siz ham amerika ovoziga material yuboring dunyo bilan bog'laning smartfone mac yoki android applikatsiyamizni ishlating amerika ovozi barmog'ingiz ostida